Ketdi. Va, anna. Nechi kilo ey bu? 3 kilo. Mahallaga to'y beryapsizmi bilan? Nima olsa bo'ldi. Ana. Ha? 3 kilo damlayman. Qo'y go'shtimi, mol go'shtimi? Mol go'shti, qo'y yog'i, dumba yog'i. Voh, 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 Ha? voh. 3 kilo qildim. Bugun nima olsa sen to'ygin. Между прочим, Yunus ana to'ylarda osh damlasangiz bo'lar ekan, qarang. Вообще qo'li shirin. Mana. Men tayyor, faqat vaqtim yo'q xolos. Telefon nomer qo'yaman, kim to'y qilayotgan bo'lsa man. Administrator o'zlari. Ha, administrator men bo'laman. Feruz, nima deysan? Зато oshlang ortib qoladi. Ha? O'sha. Pulini to'laysiz, Yunus, menga. Men o'zim administrator bo'laman-ku, yo'q. Siz reklama qilyapman. Osh qilib ham pul to'layman.